بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم مؤمن مسلمان لك وثان دوشلر رمضان الكريم نوبت تيكونو ده أزيز عزيز لولا بوغن halol va harom mavzusida gaplashib o'tamiz alloh subhanahu va taolo bandalarini halolga buyurdi va halolning mukofotini o'zining rizosi bilan bayon qildi alloh taolo bandalarini haromdan qaytardi va uning jazosini o'zining qahri bilan bayon qildi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummatga halol yashab halol yeb halol kiyib halol turib go'zal o'rnak ko'rsatdilar avvalo bu istilohlarning ma'nosi bilan tanishib chiqaylik azizlar halol bu arab tilidagi al halla ya'niki halla fe'ldan o'sha o'zakdan turlangan ma'noga aytilib alloh taolo ruxsat bergan muboh ya'ni shariat tomonidan berilgan erkinlik ma'nolarini ifoda qiladi halol o'zi aslida de, halla degani arab tilida bir tugunni yechilishi degani lug'atda tugunni yechilishiga halol halla deyishadi halol esa o'sha halla o'zagidan kelib chiqadi shariat ruxsat bergan narsa ta alloh taolo ruxsat bergan narsa va hokazo harom esa haruma fe'lning shu o'zakning turlanishidir uning ma'nosi biron bir narsaning taqiqlanganligini taqlanganlik ma'nosini bildiruvchi alloh taolo man qilgan narsalar va halolning ziddi bo'lgan narsaga harom deyiladi harom iste'mollarning har bir ko'rinishida bordir faqat yemoq ichmoqda emas kiyinmoqda ham qo'lga kiritmoqda ham molik ega bo'lmoqda ham shuning uchun ahli sunna va jamoa ulamolari rizqning tarifida aytganlarki rizq halol va harom bo'ladi deb ya'ni rizqni halol va haromga ajratganlar halol rizqdan olloh xursand bo'ladi rozi bo'ladi harom rizqdan esa allohning qahri keladi alloh norozi bo'ladi banda iqobga hisobga jazoga tortiladi hadisi qudsiylardan hadis shariflardan ma'lum bo'ladiki bandaning rizqi adashib yo'qolib ketmaydi bandaning rizqini boshqa banda g'asb qilib ya'ni kuch bilan tortib ololmaydi faqatgina bandaning rizqi bir oz hayallab kelishi mumkin biroz kech qolishi mumkin bandaning imtihoni shu yerdaki kech qolgan rizqi uni o'sha rizqni haromdan topishga olib bormasa bo'ldi agar banda rizqqa nisbatano oddiygina e'tiqodni bilmasa halolni haromga aylantirib qo'yadi ya'ni rizqi kech qolyapti banda sabr toqat bardosh ko'rsat olmayaptida hovliqqan holda endi rizqni harom yo'l bilan topishga harakat qiladi masalan bugungi bir ijtimoiy iş, holatlardan misol keltirib o'tsak bo'ladi oddiygina bir ish o'sha ishni qilyapti qonun hujjatlarga muvofiq bajaryapti o'sha ish biroz sekin keladi ya'ni o'sha ishdan keladigan rizqi biroz sekinroq yoki biroz kamroq bo'lishi mumkin lekin banda nima qiladi banda pora beradi o'sha ishni tepasida turganlarga rishva pora taklif qiladi va ishini tezlatishga harakat qiladi o'zi kelayotgan halol rizqini tezlashtiraman deb haromga aylantirib qo'yadi agar qanoat qilsa sabr qilsa rizqi kelayotgan edi lekin sekin ammo kelayotgan edi halol yo'ldan kelayotgan edi uni tezlashtiraman desa banda de, halol yo'lni to'sib yo'lni haromga burib qo'yadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kabatullohga kelib duo qilayotgan odamni misolini o'xshatma sifatida keltirganlar hadislarda bir odam uzoqdan keldi masofalar bosib musofir bo'lib safar azoblar bilan kabaga keldi ustini chang bosgan safar alomatlari sezilib turibdi qo'lini ko'tarib kabani oldida allohga duo qilyapti ey robbim ey robbim ey robbim deyapti lekin uning yegani harom ichgani harom kiygani harom va shu kabaga kelgani ham haram. harom haromdan topib kelgan anna yustajabalahu du deganlar payg'ambar alayhissalom uning duosi qayerdan ijobat bo'lsin butunlay hamma yog'i harom bo'lib kelgan hatto shu muqaddas bo'lgan ulug' safar bo'lgan kabaning safariga hajmi umrami harom yo'l bilan kelgan masalan birovning o'rnini pora berib sotib olgan bo'lishi mumkin yoki pora berib ro'yxatga qo'shilib olib tezlashtirib kelgan bo'lishi mumkin kelardi ikki yildan keyin masalan alloh nasib qilsa lekin shu yil boraman deb tanish bilishilik va porani ishga soladida hajga yoki umraga keladi oddiygina halolgina bajariladigan ibodatni haromga aylantiradi o'zi umuman ibodatni haromga aylantiradigan harom bilan ibodat qiladigan kayfiyat qanday kayfiyat bo'ladi halol va haromni farqlash uchun keling yaxshisi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlaridan eshitaylik u zotdan vatandoshimiz imomul buxoriy va imom muslimlar rivoyat qilgan mashhur bir hadis sharifda رسول الله صلى الله عليه وسلم حلال وحرام اجايب بيان قلب بيرجنلر. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ان الحلال بيّن وان الحرام بيّن، وبينهما امور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرزه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حما ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح, صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم أول حديث شارفني راوي سلمان تنسخ عليك أبو عبد الله نعمان بن بشير رضي الله عنه صاحب رسول الله وإبن صاحب رسول الله نعمان بن بشير كن يلرى أبو عبد الله بوغان رسول الله نين صحابه لرى rasulullohning sahobalarini o'g'li bo'lgan otalari bashir ham sahoba bo'lganlar noman ibn bashir sahobalarni ichida olimlardan va amirlardan bo'lganlar bu kishi amir voliy ham bo'lganlar ko'p yillar hijratda birinchi tug'ilgan ansoriy bola sifatida tarixda mashhur bu kishi muhojirlardan hijratda birinchi tug'ilgan bola bu abdulloh ibn zubayr edilar ansoriylardan hijratdan keyin birinchi tug'ilgan bola nu'man ibn bashir roziyallohu anhu bo'ladilar abdulloh ibn zubayr bilan nu'man ibn bashir bir yilda tug'ilganlar ketma ket tug'ilganlar lekin allohning taqdirini qarangki hijriy oltmish to'rtinchi yilda bu ikkovlari ketma ket shahid bo'lganlar abdulloh ibn zubayr makkada shahid qilindilar abdulloh ibn zubayrga bayat qilishga chaqirgan himsda nu'man ibn bashir shahid qilinadilar bu kishini abdulloh ibn zubayrga bayat qilishga chaqirganlari uchun zabah qilganlar so'yganlar qatl qilganlar alloh bu sahobalardan rozi bo'lgan bo'lsin nu'man ibn bashir ushbu hadisning roviysidir aslida bu hadis sharif birodarlar islomning madori bo'lgan eng buyuk to'rtta hadisning biridir ya'ni hadisning demak mavqei manzili mu'tabar manzil eng mu'tabar hadislardan to'rttasidan biri ushbu hadis sharif bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deyayotganlarini eshitdim deyaptilar Nu'man ibn bashir to'g'ri bu kishi yosh bola bo'lganlar payg'ambar alayhissalom rafiqul aloga intiqol qilganlarida Nu'man ibn bashir 8,5 yoshlik yosh yaş bola bo'lganlar lekin o'ta ziyrak bo'lganlaridan yoshlik vaqtlarida qanday eshitganlarini rivoyat qilgan bo'lsalar balog'atga yetganlaridan keyin ham rivoyat qilganlar endi albatta u davrlarda sakkiz yoshlik bolalarning ziyrakligi zakovati ularning holati bugungi kundagi sakkiz yoshlik bolalarni holatidan ancha farq qilgan payg'ambar alayhissalomni shunday deyotganlarini eshitdim deyaptilar albatta halol ochiq oydindir va albatta harom ham ochiq oydindir dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam lekin ularning orasida ochiq oydin bo'lgan halol bilan ochiq oydin bo'lgan haromning orasida shubhalik narsalar bor ko'p odamlar buni bilmaydilar darhaqiqat halol aniq halol nima ekanligini biz qur'on oyatlaridan hadis shariflardan bilamiz va harom ham aniq bayon qilib berilgan masalan non asal zaytun bular halol narsalar ochiq oydin halolligi to'ng'iz go'shti mast qiluvchi ichimliklar bular ochiq oydin harom narsalar lekin bularni orasida ko'pchilik odamlar bilmaydigan shubhali narsalar bor na halol na harom bilinmaydigan uni endi ulamolar biladi payg'ambarlarning merosxo'rilari bo'lgan ulamolardan bu borada doim xalq so'rab o'z savollariga javob topadilar endi kimki o'sha shubhalarga tushib qolsa endi kimki o'sha shubhalardan saqlansa taqvo qilsa dini va sha'nni saqlabdi deyaptilar payg'ambar alayhissalom shuning uchun islom ummati doim birodarlar haromga tushmaslik uchun makruhdan voz kechganlar makruhga tushmaslik uchun mubohdan tiyilganlar mubohga tushmaslik uchun ba'zan mustahab amallarni tark qilganlar ya'ni bu ummat haromdan qo'rqib haromga tushmaslik uchun ba'zan mustahab amallarni ham tark qilgan ummatdir darhaqiqat kim shubhalardan o'zini shu yo'llar bilan saqlasa u dinini va sha'nini saqlabdi dedilar payg'ambar alayhissalom ammo kimki shubhalardan saqlanmay tushib qolsa parhez qilmasdan farqlamasdan bu harom emasku haromligi aniq aniqemasku deb shubhali narsalardan o'zini tiymasa haromga tushadi dedilar darhaqiqat xuddi shunday odam parhiz qilmasdan mubohni qilaversa muboh qilaversa oxiri makruhga o'tib ketadi makruhni qilaversa qilaversa haromga o'tib ketganligini bilmay qoladi shu narsa aytilyapti hadis sharifda kimki shubhalardan o'zini saqlamasa dedilar payg'ambar alayhissalom haromga o'tib qolganini bilmay qoladi ya'ni haromga tushib qoladi buning misoli dedilar xuddi bir hayvon boquvchi qo'ymi qora molmi podami boqayotgan odamga o'xshaydi xuddi bir qo'riqlangan qo'riqzorning atrofida molini boqayotgan cho'ponga o'xshaydi dedilar payg'ambar alayhissalom doim o'shanga qo'riqlangan qo'riqzorga koruk ekinzorga molni tushib ketishligidan xavotirda e, yuradigan cho'ponga o'xshaydi deyaptilar aslida har bir podshohning shunaqa ekinzori bo'ladi qo'riqlangan joyi bo'ladi allohning ham shu qo'riqlangan o'sha joylari olloh harom qilgan narsalardir albatta jasadda bir parcha go'sht bor bir parcha et bor o'sha bir parcha go'sht sog'lom bo'lsa butun jasad sog'lom bo'ladi o'sha bir parcha bo'lak agar fasod bo'lsa butun jasad fasod bo'ladi u qalb emasmi dedilar ala qalbu u qalb emasmi dedilar biz bu yerda qalbni ikki xil ma'noda tushunsak bo'ladi qalb ma'naviy ma'nodagi iymonimiz joylashgan qalb ham tushunilsa bo'ladi yoki arab tilida arab tilida yurakni qalbun deyiladi yurakni ham tushunsak bo'ladi agar yurak sog'lom bo'lsa qonni o'z vaqtida haydaydi kislorodga to'yinadi kislorodga to'yingan qonni o'z vaqtida yetarli haydagandan keyin undan oziq ozuqalangan demak a'zolar sog'lom bo'ladi agar yurak zaif bo'lsa yaxshi urolmasa kuchi yetmasa zaif ursa qonni yaxshi haydab berolmasa demak boshqa a'zolar ham natijada jasad ham kasal bo'ladi yoki ma'naviy ma'noda tushunsak bo'ladi birodarlar agar qalb pokiza bo'lsa qalb tarbiya qilingan bo'lsa demak o'sha qalb joylashgan jasad ham tarbiya qilingan bo'ladi agar qalb buzuq bo'lsa qalb qoraygan bo'lsa qalb qotib qolgan bo'lsa qotib qolgan qalb joylashgan jasad ham buzuq bo'ladi inson bir marta gunoh qilsa tavba qilmasa qalbiga qora nuqta tushadi tavba qilsa o'sha qora nuqta ketadi yana boshqa gunoh qilsa yana bitta qora dog' tushaveradi tavba qilmasa oxiri gunohi ko'paygandan keyin qora dog'lar ham ko'payib qalbi butunlay qorayib zanglab mog'or bosib ketadi ana unday qalbi qorayib zanglab mog'or bosgan qalb egasining qulog'iga hikmat kirmaydi nasihatni olmaydi u o'zini bilganini bilgan deydi va halol va haromni farqlamaydi halol haromni farqlamagan inson nafaqat o'zi kuyadi o'zi jabrini tortadi unday inson jamiyatga zarar beradi qanday qilib halol haromni farqlamagan inson <imitation> bolamni boqish vazifam ekan deb ko'chadan topganini olib kelib bolasiga yediraveradi farqlamaydi halolga qo'shib haromni ham yediraveradi harom yeb katta bo'lgan bola esa jamiyatga hech qachon manfaat beradigan bola bo'lmaydi jamiyatga zarar beradigan insonga aylanadi bu ochiq oydin haqiqatdir payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki haromdan ozuqolingan jasad do'zaxga o'tin bo'lishdan boshqa narsaga yaramaydi deganlar ya'ni do'zaxga kiradi deganlar ko'rdingizmi qanchalik haromning mas'uliyati bor yoki yani halolning mas'uliyati bor shuning uchun sahobalar davridayoq payg'ambar alayhissalomga beriladigan savollar orasida qanday qilsam duoyim ijobat bo'ladi deb so'raydiganlar bo'lgan qanday qilsam solih bo'laman hayotim yaxshi bo'ladi deb so'raydiganlar bo'lgan qanday qilsam saodat topaman dunyoyim yaxshi bo'ladi oxiratim undanda yaxshi bo'ladi deb so'raganlar bo'lishgan qanday qilsam duoyim ijobat bo'ladigan bo'ladi degan savol bergan odamga bu savolni sad ibn abi baqqos berganlar anas ibn molik roziyallohu anhu berganlar hammalari er berganlar payg'ambar alayhissalom ey anas yoki ey saat luqmangni halol qil deb javob berganlar luqmangni halolla deganlar bu hadisdan oladigan narsa foydamiz shuki halol luqma birodarlar luqmamizning halol bo'lishi bizning ibodatimizga ta'sir qiladi demak luqma halol bo'lmasa duo qabul bo'lmas edi demak luqma halol bo'lmasa duo qabul bo'lmas ekan duo qatorida namoz ro'za zakot haj ham xuddi shunday harom to'plab harom yeb hajga borib gunohimni yuvib kelaman degan o'y bu xom xayoldir noto'g'ri o'ydir hech qachon harom yeb borib bemalol hajga borib gunohini yuvib kelish degan narsa yo'q u battar gunoh ustiga gunoh bo'ladi u xuddi birov o'g'irlik qilib o'g'irlik qilgan moldan sadaqa qilganga o'xshaydi boshqa farqi yo'q bu borada shuning uchun mo'min musulmon odam hamma vaqt halolga talabgor bo'lib haromdan parhez qilmog'i kerak ekan nafaqat ibodat hatto yuqoridagi hadislardan bildikki tarbiyaning mahsuli bolaga tutiladigan luqmaning halol va haromligiga bog'liq bo'lar ekan nima uchun hayotda jamiyatda ko'pincha ba'zi bir odamlarni farzandlari noqobil bo'lib qolishi noqobil farzandlar bo'lib qolishi kuzatiladi albatta o'sha bolaga berilgan luqmaga bog'liq bo'ladi bu narsa agar uning halol haromiga farqlanmasa e'tibor qilinmasa tarbiyaning mahsuli ham birodarlar kutilgan narsa bo'lmaydi alloh taolo insonga qanoat degan bir go'zal xulq ato etgan aynan mana shu xulqimiz qanoatimiz bizni halol va harom orasidagi kurashuvimizda yordamchimiz bo'ladi qanoat qilingan boriga qanoat qilingan haloliga qanoat qilingan hayot doim baraka bilan mukofotlangan farzand boqish mening vazifam deb ko'chadan topganimizni farqlamasdan u uh, haloldanmi haromdanmi yediraverish bolaga olib kelib uni tutqazaverish birodarlar ertaga alloh subhanahu va taoloning ham bizning qarshimizda do'zaxning qaysi eshigidan kirishimizni farqlamasligi bilan nihoya bo'lishi mumkin shuning uchun alloh subhanahu va taologa taqvo qilaylikki oz lekin rioya qilingan mol ko'p ammo eplab bo'lmaydigan moldan yaxshiroqdir rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sa'laba degan biri kelib yo rasululloh menga duo qiling molim ko'paysin deb so'raganida de, payg'ambar alayhissalom shu gaplarni aytganlar shukur qiladiganing qanoat qiladiganing oz mol seni noshukurlikka boshlaydigan ko'p moldan yaxshiroqdir ey sa'laba deganlarida de, yo rasululloh men zakot beraman u qilaman bu qilaman kambag'allarga yordam beraman deb tinmay so'raveradi shunda payg'ambar alayhissalom duo qilganlar sa'labaning moli ko'payib ketgan vodiy vodiy to'la molga ega bo'lgan va payg'ambar alayhissalom bir kuni sahobalarni endi boringlar sa'labaga bir vaqtlar va'da qilgan edi zakotini olib kelinglar deb omillarni jo'natganlar sa'laba esa baxillikni tanladi rasulullohning omillarini zakot yig'uvchilarni boraveringlar orqalaringdan yetkazaman deb aldab yubordida ammo na o'zi keldi na mol jo'natdi qizg'onchiqlik qildi ma'lum bo'ldi kimligi molning ko'pligi salabaning ko'zini ko'r qalbini qotirib qo'ygan edi payg'ambar alayhissalom endi salabadan zakot olinmasin dedilar va u zot o'tib ketdilar rofiqul al aloga intiqol qildilar sa'laba molni ko'tarib abu bakrni davrida keldi zakotimni oling deb hazati abu bakr rasululloh olmagan odamdan biz olmaymiz deb qaytardi hazrat umarning vaqtida keldi sa'laba molini ko'tarib yig'lab zakotimni olinglar tavba qildim rasululloh va rasulullohning sahobasi olmagan odamdan biz ham zakot olmaymiz deb qaytarib yubordi va sa'laba mollarini zakotini ado qila olmasdan alloh subhanahu va taoloning uning o'ziga va moliga kelgan balosi tufayli halok bo'lib ketdi deb qissa qilinadi bu qissadan oladigan asosiy sabobimiz shu shukrini ado qila oladiganimiz oz bo'lgan mol shukrini ado qila olmaydiganimiz ko'p mol ko'p bo'lgan moldan ko'ra bizga yaxshiroqdir birodarlar ramazon hozir butun boylarga mulkdorlarga imkon oyi bo'lib keldi birodarlar alloh taolo ko'pgina sinovlarni berdi va bermoqda va ko'pgina odamlar aynan sahiy bandalarning ko'maklariga saxovatlariga muhtoj bo'lib qoldilar bizning muxlis xalqimiz va sahiy xalqimiz chiroyli o'rnak ko'rsatib saxovat va ko'mak borasida ajoyib ishlarni qilmoqdalar lekin har bir mulkdor har bir dunyo egasi bundan o'ziga shunday xulosa chiqarib imkoniyatdan foydalanib qolsinki zakot nafaqat molni poklaydi zakot nafaqat moliga baraka beradi zakot kelgan balolarni daf qiladi balo qazolarni ketishiga zakot yordam ham beradi alloh subhanahu va taolodan mol dunyo so'rar ekanmiz albatta saxovat bilan qo'shib so'rashni unutmaylik va bergan va'damizga muvofiq so'ngra o'sha molning tepasida allohning haqqini va alloh taolo bayon qilganlarning haqlari bor kambag'al miskinlarning bo'lishi mumkin bemor musofirlarni bo'lishi mumkin xullas qur'oni karim bayon qilgan haqdorlarning haqqini unutmasak va'damizga vafo qilsak alloh subhanahu va taolo bergan o'sha mol dunyo albatta bizning manfaatimizga xizmat qiladi alloh subhanah va taolodan o'zimga ham va meni bugun tinglayotgan siz azizlarimizga ham go'zal qanoatday ajoyib bir xulqni so'rab qolaman alloh subhanah va taolo doim bizni halolning talabgori haromning esa parhezgori bo'lib yurishimizni muvaffaq aylasin وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته